Assalomu alaykum, hurmatli Hey. Sharif tog'am buqalari. Kuniga 8 kilodan yemayotgan buqani ko'rsataman. O'zingga olib qol, u tashlama. Sharif tog'a, buni internetga qo'ymayman. Qo'yma. Esdalikka Yangi qolar. yilda solishtiramiz. Esdalikka. Ha, yangi yilga solishtiramiz. Mashina ovozga 8 kilo. Quruq. Quruq. Aralashma emas, kunjarani o'zi 8 kilo. Mana shu Angus ovozga 8 kilo kunjara yeyapti, hurmatli obunachilar. Yemini ham ko'rsatib qo'y. Lekin mana yem desak zo'r emas ekan mana bu. Qaysi? Bu kunjara. Qaysi kunjarasi edi bu? Andijon bo'lsa kerak bu. Qayerdan oldingiz? Bu qo'ldan bergan. 4 oy oldin 24 millionga olingan edi. Hozirgi kunda trivesi 500 kiloni ustida mana shu Angus. 600 olur. Yo, 600 ga qiynaladi Sharif aka. Haligilarim 600 ni bosdi, bundan kichkina edi. Pachag'i. Ulariz vahshiy pishib qolgan edi. Ular pishgan mol edi. Ular 18 milliondan olindi. Kichkintoylar. Bular necha kilodan yeyapti? Bu bir piyodadan gapiradi bu. Bu hali oq shavla Makkadan yeydi. Mana shunda bitta tollasi 2 kilo chiqar ekan, hurmatli. Mana shu 2 kilo chiqadimi? Yo'q, u ko'p. Ko'pmi? Hı. Manimcha, Har safar, ha. mana shu 2 kilo chiqar. Ikkita solasiz bir mahal. Bitta, o qurug'i ham turibdi oxiri qurug'ida. Tili yetmadi. Aralashma ham qilib beringiz. Yo'q. Undan tashqari makuni ham qo'shib bersangiz kerak. Teppa. Sepib berasiz. Erkalasi. Hozir hech necha pulga o'tiryapti? 8 kilo kunjarangiz ham hozir 5 mingdan bo'lsa 40 ming so'm bo'ladi kunjarani o'zi. A silyosiz boring 5 so'mdan 10 kilo 150 so'mdan. Yo'l kiradan 5 so'mdan deyin. Ha? 20 kilo yeganmi? 20 kilo. 30 ming. 10 ming. 10 ming. 10 ming, 40 ming, 50 ming. Makkani undan 1 kilo yeydimi? Yo'q. Bu oqshag'an bor uncha. Mana shu naqa qilib berasiz. Sepib berasiz xolos bundan nomi. Bir kunda 50 ming so'm asl bitta novvoz. Ko'p berib yubormayapsizmi Sharif aka kunjarani? Chiqmayapti-da. Mashinga kepak aralashtirib bersangiz, Foydasi kepaydi. Ya nimaga ko'rdik-ku ularni, rasxod ko'payib ketyapti. Mana opagini yangi yilga kirasan ko'rasan. Xudo xohlasa. Endi men senga mana yerni ko'rsataman. Qaysi? O'chir uni. Senin hali qalmali bolalar ham ko'rar ekan. Hali bolalar tashladingmi? Ha. Nima, o'tirib sharpag'a bo'ldi. Harrami ozod adam olib ketib qoldi. Pul kerak bo'lsa sotyapman dedingiz. U novvoslar boshqacha novvos edi Sharif aka. Lekin moni Mana shu ola bor katta. 52 mingga sotdi. O'zini. Ha, uningiz gibrid edi. Video qo'yib 80 million desak odamlar qimmat deydi. Hali videoda kichkina ko'rinar ekanda bor. Nechtasini 80 million qo'ydik? 4 tani. 4 tani 80 million qo'ydik. O mana ulardan kichkina ko'rinadi, ano novvozlar 500 kilo ustida-da. Mo'y ham 300 kilo yonverda bor kichkinasi. Yem beraverman shunga. Beravering Sharif aka. Buningiz ham mana shu 1,5 yasharga yaqinlashib qo'ying. Lekin mana uningiz siz aytgandaqa katta mol bo'lib ketmaydi. Kichkina narsa bir ko'p bo'ladi. Ha, xuddi shunaqa bo'lib qoladi. Shunaqa bo'ladi. Go'shtdor narsa bo'ladi. Men bo'yni ko'targanini qara. Boqqanman Sharif aka buni.